Alloh taolodan hech kim behojat emas. Hammamiz so'rog'imiz bor. Mana shu hozir o'tirgan jamoatimiz. Kimdir farzand talaba, kimdadir bemorlik bor. Kimidir rizqini torlik bor, ha? Kimidir ishlari yurishmayotganligi bor. Kimidir farzandlarining tarbiyasidagi oqsoqlik bor. Kimidir oilasining islohotiga muhtojligi bor. Qo'ying, bu jamiyatning muammo tugamaydi. Hammani o'zgarasha muammosi bor. Aytadi-yu, hech kim sen o'ylagandaqa farovon hayotda emas. Har bitta insonning boshida turli xil musibatlari bor. O'zini quvvatiga yarasha sinalyapti. Demak, men falonchini o'rnida bo'lib qolsam demagin. Falonchini o'ziga yarasha g'ami, o'ziga yarasha tashvishi bor uni. Demak, Alloh taolodan so'rashdan biz to'xtashimiz kerak emas. So'rarishimiz kerak. Qo'llarimiz tolib ketsin. Og'izlarimiz tolib ketsin. Chunki Alloh taolo mana bu oyda, Ramazoni sharif oyida nima so'rasang beraman deb turibdi-da. Shaytonni nari qilib qo'ydi. Jannat eshiklarini ochib qo'ydi, do'zaxning eshiklarini yopib tashladi. Ha? Osmonning eshiklari ochiq, nima so'rasa banda Alloh taolo berishligini aytayapti mana bu oyda.